Bular o'zlari Xitoydan burulib olib kelishadi. Mana traktorlar, ya'ni mini traktorlar. Ulardan bemalol. Mana tuk generatorlar realnisi. Metta endi suv nasoslarni kottasi, kichkinasi qator-qator turibdi, pachka-pachka turibdi. Endi mana yoqqa qaranglar. Yehe! Bu tepaligini qaranglar. Bu tarafni qaranglar. Umidjon aka, bu nima? Bu qanaqa mahluq? Bu bunaqasini to'g'ri, saga birinchi ko'rishim. Mana buni qaranglar akalar, o'zi olib kelgan deyapti. Qanaqa bo'lmasin. Yonboshga ham o'tadi. Ha, bog'lanib ishlatilgan holatda daraxtni tayini ham bemalol olib ketish uchun mana. O'zi bu tomonda shaxchalar tegmaydi, ketaveradi. Ana shu yondan haydab ketaveradi. Qaranglar akalar, juda ham tez bo'lyapti. Yaxshilar ahamiyat berasizlar, qiyinchilik joyi yo'q. Bir kishi rolni ushlab tursa bo'ldi ekan. Mana bu haydalmagan joylarni haydayapti, tashinga ahamiyat berasizlar akalar. Zo'ra akalar. Ya'ni to'y bolalarga ham yursalar ham bo'laveradi. Kel baqa bolam deb. Gazini bos. Bahor keldi, ya'ni hamma dalaga chiqishni boshladi. Ko'pchilik motobloydi arzon joydan bo'lsin, optim joydan bo'lsin, kerak bo'lsa olib sotmoqchiman, meni joyim bor deganlar uchun bu video maxsus bo'ladi. Va undan tashqari betonchilarning ham sezoni kelyapti. Ya'ni bitana mishalkalar. Bu 220 da ishlaydi xona. Endi qaranglar. Bunisi, bunisi va bunisi to'rtsiz ishlaydi xona, ya'ni benzinda. Dalani o'rtasiga borib olsangiz ham 100% ishlaveradi. Uyanmaylar. Endi bag'i suvdi, ya'ni suv nasosini 300 liga cho'ri assortimentlari bor, ko'rib turganlaringizdek. Va undan tashqari juda ko'p narsani o'zlari Xitoydan olib kelishadi. Birinchi qo'l joyiga, optim joyiga yetkiganmiz. Biz Toshkent shahrida turibmiz. Adresini videoda oxirigacha ko'rsalaring, to'liqroq tushuntirib beramiz. Yana videoda oxirigacha ko'rib turinglar. Mana shu motobloylarni hozir dalaga olib borib ishlatib ham ko'rsatib beramiz. Qancha chuqurni ko'laladi, necha minutda qancha biznes sarflaydi va salarkaligi bormi deganlar uchun. Va mana ko'rib turganlarni, ya'ni bur deyiladi, buni ham ishlatib yurgizib ko'rsatib beramiz. Akalar, faqat sizlarning iltimos videoni oxirigacha ko'rib, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Arzonmi, qimmatmi? Shuni ham yozib qoldirasizlar. Yoqsa like bosib qo'yasizlar, videoni boshladik. Akalar, endi shuni sizlarga nahnavosini, garantiyasini va necha litr rasodlar qiladi va nimalarga qodir, dastakasi bormi yo'qmi? Qo'limizdan kelgancha videomiz boshladik. Umidjon aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasiz? Kechimiz aka. Aka, endi bularni bir voshlash, bitta mishalkalardan boshlasak, ya'ni bu to'kliklari bor va to'qsiz joyga ishlaydi xonalari bor. To'kli joylari bizga qulay. 1 soatiga 500 gram rasod qiladi, yarim litr, ya'ni litrga qarab Ha, abiyomiga qarab. 0.20 kuba, 200 litrli. 220 litrli. Narxlari keladigan bo'lsak, $320, $340. $340. Dastavkasi bormi? Dastavkalari bor. Qachon? Dastavkalari O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha dastavkalari bor. Ha, bular necha litrli? Bularimiz 350 litrlik. Bu to'kliklar. Bular to'hliklar. Ha, ha. Bularimiz 200 litr mana. 160 litrli bu. 160 litr. 160 litrli. Bularimiz $200. Aytilgan narxlardan tushib beramiz, kelishtirib. Sotgan olishga bu yana bu aytilgan narxdan ancha ozroq bo'ladi. Xudo xolalanishga bo'lsa, ko'proq olsa price narx chiqarib beramiz. Xudo xolasa. Endi aka, bu yerda har xil assortiment turibdi, ya'ni mini traktorlarimizni. Buni faqat benzinlimi yo salarkaliklari ham bo'ladimi? Ha, benzinligi bor. Dizelligi bor. Xonadon uchun ishlatgani, mini bog'lar uchun ishlatgani, mana kichkinasidan ham bor. 7 tali ot kuchi. Hammasidan bor. Bulardan ham bemalol muammo yo'q. Dvigateli, obyomlari, bular dvigateli razmeri, Porsche razmeri 190 lik katta motor. Satırlik. Bu ham satırlik. Rollari uzun. Rollari uzun, yoniga kela olmaydi. Uzun, qulay ishlatishga. Keyin agrotexnika vomi bor. Bu yerda suv nasos qilib ishlatsa ham bo'ladi. Dori apparat qilib ishlatsa ham bo'ladi bog'lar uchun. Benzinga ishlaydi bunisi. Benzin rasxoti buni 1.5 litrdan 2 litrga davr. Agar prisep qo'yib tortadigan bo'lsa. Bu kattalarimiz prisep ham tortitishga
Mucallangan. Yani ben körgen ben bağladı işte o zaman presif turu mini traktörden koğuluşadı burada. Nasıl taş sembol olarak bu? Hakiki üniversal, özgeçmiş çıkarır yani. Üniversal. Yine kalın şu cihazı. Trisçi bir şey yaptı bunda. Yine şu cihazı, bir tane sene işte koyasla. Yani temirliği, yelemliği bas. Bana bunu siyah. Temirliği, yelemliği bas. Hakiki Özbekistan için. Faraları. Ne demek bunu ait yap ben? Balonu giyem yaşlı ahamiyet veriyorlar. Balonu giyem en köttesi. Şimdi ahamiyet veriyen halette açıp otu yap ben. Şimdi motoru ye kesin, akı karın. Bir de soğal buluşu mümkün. Ben uzundaki çıkıp soğal vereyim. Bunun yağını bir gün de almıştıradı mı? Saat buladı mı? Yağızı bir ayda almıştı. Kanaka buladı. Çünkü kadar için. Ha. Asası motorda yağı. Motorda yağı. Moyda narkıya bağlı. Hop. Eğer kımmatı moy koyuladığın olsa 25 gün 30 günde evet. Yani bir ayda almıştıra uğradı. İşletişi ya tırmazsa işletsen. Arzan moydan koyuladığın olsa evet. Bunge tezde karayıp getirdi onun şirası öte testi yapıp oladı. Masakat vermeyiz arzan günde işledi halas u. Arzan moyla. Onu kullanırsa masakat vermeyesiz. Yok yok uladı masakat vermeyeyim ben. Haması geyim. Hop. Ular şu matepilalar yaşı benzinge avtor aralaştırıp bir de çıkar var yani şu yaşı. Önge bol uğradı. Önge bol uğradı. Enerke meşitte ben karayım. Bu neresi? Sen ne bakı verirdi? Bunlar ne ne aşırıdın? Sadece çıkır vereyim. Bu oldu. Hop oladı. Hop. Bunusu adamda boyga moslap. Legerovke boladı bu neresi? Ozuge masla oladı. Ha yani rulü ha rulü. Bana çüşüp çıkadı bu. Ha yine bir narsa. Bu çüşüp çıkıştan taşkarı bu yonboşan boladı. Yonboşken ötadı. Ha. Bağladı işletekken halatta darağda tayinem. Beyim olol. Op ketiş üçün. Bana. Ozuge bu tamamda şahçalar temiydi. Kete oradı. Aşı yondan haydap kete oradı. Yondan haydap kete oradı. Ooo zor. Yakşı bu oldu. Yakşı. Yani sorup ben. Hop, endi yana nimasi bor aka? Bu skorsi. Xo'p, nima qilib beradi? Oldiga 2ta skors. Hop. Keyin orqaga 1ta skors. Ha, ashyo. Qo'ldan bo'ladi. Ha, ha. 15 tezlikdan 20 ga davr birinchi skorsda. 30 dan 40 ga davr ikkinchi skorsda tezlikka chiqishi mumkin. Qani, u skorsini aytyapsiz-u, aylantirishimi yo tez yurishimi? Tez yurishi bu. Unaqasi ham bormi? Tez yurishi. O yiyemez dediğinde ki köyleyken de o yakını düşmeye değil mi? Yok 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 yok. O yerge kirgenlerken ucu bu yetten tihotu var. Pasla balanlatıp şu yerde katta yumuşağılı yakara masla oladı. Ha ha bol zor buldu. Umuma haydalmagan yerli abusayam beyim olal yumuşatıp zor kıveradı. Taşlı caylar geyem. Taşlı caylar geyem beyim olal bol ara. Ha burası ne çıplaşın sana nakneyet oteli? Ha ha. Hamma gap narxida 650 dolar buni o'tib beramiz. Dastavkasi qatga tushdi. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab. Buni ham. Aha. Bo'ldi. Hamma narsa. Bu benzinligi. Bu benzinligi. Buni salarka. Bu salarkaligimiz, dizelligimiz. Ha. Porsche razmeri 186 lik. Ha, ha, ha. Buni dizel rasxoti bir soatiga 800 litr. Ha, buni ham. Rasxoti oz bo'ladi bularni. Ha, ha. Bundan xuddash funksiyalar bor. Ha? Statorga yuradı bu yan. Kalıp yuradı. Kalıp yuradı. Aha. Karobkaga 2 litr tat yoq quyiladi. Ha. Bunisiga ham, bunisiga ham. Ha, ha. Motordan tashqari. Ha, yana motordan tashqari. Ha, motordan tashqari 2 litr. Bular reduktorli, shuning uchun remensizda. Ha. Shuning uchun tat yoq quyiladi bularga. Narxini ayting endi. Bunisi nechmi, bunisi nechmi? Bir xilmi narxi? Bunisi 720 dolar o't beramiz. Buni ham o't beramiz. Ha, o't beramiz. Gap yo. Agar foydalan sotgani bo'lsa, ha? Ancha arzon. Sotgani bo'lsa, hozir raqamlar yozamiz. Shunga aloqaga chiqsa. Aha. Akalar shetda to'ting, 1 minut. Akalar, bularni bittadan terib o'tirib sotgan demanglar. Bu ya'ni showroom, ya'ni magazin bittadan obrazis qo'yib qo'yishga orqasi korobkalar yotibdi mana. Tepalarda ham ular endi orqasini ko'rsata olmaymiz, endi ko'rsatmay qo'yildi. Mana oddiy upakovkani ko'rib qo'yinglar, to'g'rilaydi, turibdi. Bu bittadan obrazis bo'ladi. Showroom degandan keyin mana shunaqa, ya'ni bittadan olib chiqib qo'yiladi, o'zi ichkaridan olib chiqib berishaveradi, skeletdan. Xo'p aka. 720 dollar deysiz buni aytdi. Endi uy, ro'zg'or bopi, mana manaqa holatdagi. Bu nech puldan bular? Ro'zg'or bopi. Ha. Bu statorligi. Aha. Bunisi bes statorligi. Ha, ha, ha. Bu tortib yurgiziladigani bunisi. Ha, ha, ha. Ha, bunisi ham tortsa bo'ladi, ham kalitga bo'ladi. Ha, ham tortsa bo'ladi. Ha. Bularda benzin rasxoti 1 litrdan 1.5 ga davr. Ha, ha. Bularda ikkalasini motor razmeri bir xil. Ha.
ot kuchi 7 tali bo'ladi. Bular 7 tali. Bular 7 tali. Ot kuchi. Endi qarang, bularni aka, endi hamma yoqda so'rayapmiz ekanu, bari bu odamlar bitta savol bo'ladi. Zapchaslari, ya'ni garantiyasi qanaqa? Shuni so'ramay ketyapmiz ekan aka, uzr. Ha, garantiyasi bo'ladi. 6 oy servis xizmati bo'ladi. Servis xizmati bo'ladi. 6 oy servis xizmati bo'ladi. Xo'p, narigilargacha, kattalarga. Uni ham so'ramayapsiz garantiyasini. Bularda ham shu. Hammasi bir xil 6 oy garantiya beriladi. 6 oy servis xizmatiga qilib beramiz. Ha, zo'r. Buni narxi, hop, $350. Buni ham kami bor. $350 qilib berasiz. Ha, kami bor buni ham. Buni ham kamini beraman. Ha, buni ham kamini qilib beraman. Agar sotishga bo'lsa, uni ham kelishtirib beriladi. Xo'p, endi qarang, bularni men katta mini traktorlarimizni, ya'ni mata bloklarimizni ko'rsatdik. Mana bu narsamiz nechib, hozir buni ham bor ishlatib ko'rsatib beramiz dedi. Aha, albatta, buni ham ishlatib tekshirib beramiz. Bu narsamiz $170. Ha. Buni ham kamini qilib beramiz, ishlatib tekshirib, ha, benzinga ishlaydi. Buni kelgan necha xil qanaqasi ko'ladi xona bo'ladi? 2 xil razmeri bor. Ha. Bittasi 30lik, bittasi 15lik. Ha, ha, 2 xil razmeri bo'ladi. 2 xil razmeri bo'ladi. Aka, bularni narxlarini aytdi. Endi ichkariga kirsa, birinchi navbatda skuterlarimizni ko'rsangiz, narxlari necha puldan qanaqa bo'lyapti? Skuterlarimiz 4 xil bor. Hop. $260 o'ziga qarab keta oladi. Qo'shimcha funksiyalariga qarab 350ligi bor, 350ligi bor. Aha. Qo'shimcha funksiyalarni aloqaga chiqsa, tushuntirib, ular nechidan nechigacha o'r bo'ladi va narxlarini aytsiz va ichkaridan ko'rsatsiz. Bularimiz cho'yalli nasoslarimiz. Aha. Gulbinni asosiy suvni ichida ishlaydi, quduqqa tashaladi, mashinalar to'ldirgani adir joylarga fermerlar uchun agarot yerlarini sug'ar beradi. Nechigacha tashlasa bo'ladi bularni aka? Bularda metiga qarab hamma razmeridan bor. Ha, ha, ichkariga ko'rsatilmaydi. Razmeriga qarab berilaveradi. Eng chuquri 50 metrgacha tashlaydigan hollar bo'ladimi yo undan ham chuqurlari bormi? 100 metrliklar deyishadi. 120 metrligi bor. Mana misol uchun kilovati 13 kilovat, 380 ga ishlaydi. 25 kuba. Buni 76lik. 76lik turba razmerda chiqazib bera oladi. Bemalol. Bemalol. 120 metrga yana chiqarib beradi. 120 metr tikkalikka. Ha, ha, ha. Ya, bularimiz suvli bo'ladi. Однаразовый motor emas. Ularga suv qo'yilib, remont bo'la oladi bu. Bemalol, bundan tashvish bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Narxlari necha puldan necha pulgacha dedi? Narxlari $450 hop, balandlab ketaveradi. Yuqorilashib ketaveradi. Aha, agar kattaroq turbada 1 kilometrga 100lik turbada 1 kilometrga 15 gektar, 20 gektar yerim bor desa, shunga qarab 55 kilovati bor, 75 kilovati bor. Shularning narxlari ham bor. Hammasidan bo'ladi. Hammasidan bor. Va metta boshqachalari ham turibdi. Bu eng kattasi ham turibdi mana akalar, qaringlar. Kimga qasindan zarar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xo'p, endi aka, bu yerda nimalarimiz bor? Bularni ham bir boshdan sal tushuntirib bersangiz. Nima-nimalar turibdi? Mayli, hammasi narxini aytmasangiz ham bunaqa narsalar bor deng, telefon qilishadi, screenshot qilishadi, sizga telefon qilishsin. Bularimiz inverter bo'lib, hop. Panellarni invertori asosiy. Ha, quyosh paneli. Ha, quyosh panellarni. Kilovatiga qarab bu inverter razmeri o'zgaradi. Ha. Shunga qarab, ehtiyojga qarab narxini chiqarib bera olamiz. Safarga chiqqanda ular svet yo'q joylarga, cho'l joylarda yo'q, dehqonchilik bilan shug'ullanasiz. Bular nima deyiladi? To'liqroq tushuntirib bering. Narxnavosi necha pul? Bular mini stansiya deyiladi. Hop. Misol uchun mana kichkinalarda, hop. Kichkinalarda telefon zaryadka qilsa bo'ladi. Zaryadka. Fanarchigi bor. Mana bunaqalar ko'rsataylik hammasini. Fanarchigi bo'ladi. Bu nimadan zaryadka oladi? Ehtiyoj uchun. Bu quyosh paneldan. Ha, mana quyosh paneldan. Quyosh paneldan zaryadka oladi. Rezetkaga suqulmaydi. Rezetkaga suqulmaydi, xullas. Quyosh panelni optoga qaratib qo'yasiz, dehqonchilikni qilaverasiz. Xohlasangiz radioingiz bor, xohlasangiz magnitofoningiz bor. Mana bu menimcha televizor suqsa ham bo'lsa kerak, aka, buni. Bularda bo'ladi. Ha, ha, mana televizor suqsangiz ham bo'lar ekan, mana o'zida ham radiolari bor ekan. Hamma yo'g'i bor ekan. Akalar, necha puldan necha pulgacha bo'ladi bular? Ularni narxlari $22 $200 bor. Ketaveradi axir. Ketaveradi. Kilovatiga qarab, kilovatiga qarab. Ketaveradi. Bu kattalarda paneli ko'proq bo'ladi. 2ta, 3ta bo'ladi. Bularda kichkinalarda bir dona panel bo'ladi. Zo'r. Ya'ni akalar, mana shu joyda endi bittalab aytsak, hozir vaqtimiz 1 soat o'tib ketadi. Qisqa-qisqa tushuntiryapmiz. Mana shu joyni screenshot qilasizlar, aka, to'liqroq tushuntirib bering desalar, video qilib ham tashlab berishadi. Shunga ham ahamiyat beringlar. Aka, endi bu yerda drabilkalar turibdi. Men bilishim bo'yicha bu zavodskiy drabilkalar. Buni to'liqroq ma'lumotini tushuntirib bering. Bularimiz, hop,
yem qiberadi. Asosiy qanaqa? Faqat o't uchun. Ha. Makka poyaz, somon, qolgan zovurda chekasida mol yeydigan, hayvon yeydigan qanaqa hashay bo'lsa? Hashaylar bo'lsa ketaveradi. Shundan chiqarib bersa yoradi. Eng muhimi bu zavatskoy akalar qo'lmoq emas, keyin skorlar yarashmasan 3 xil skorda bo'lyapti ular ham. Ha, bu skorsi bittasi mayinroq, yiriroq. O'rtadagini ham vazifasi bor. Bu charxi hisoblanadi. Bu mana charxi hisoblanadi. Bu yerga charx toshi bor. Ha, o'zini tishlarini o'tkirlar. Mayli, o'zini nima turibdi ekan? Ha, o'zini bu tishlarini bo'shatib o'tkirlasa bo'laveradi. Ha, undan muammo bo'lmaydi. Undan muammo yo'q. Xudo xolasa. Aka, endi bundan tashqari manaqa, ya'ni projektorlar turibdi. Ya'ni solnichniysi turibdi aka. O'zi sizlarda ham yo'q solnichni aka. Solnichni. Va maktablarning oldiga, keyin katta trassalarga, ya'ni tabraskalarga, ya'ni militsiyaning migalkasini qo'yib qo'yishyapti. Shuni endi tushuntiringlar oddiycha tilda. Bular necha kundan boshlanadi? Qanaqa bo'ladi? Va qani ishlaydi bular? 24 soat yonib tura oladimi? Sensori bormi, yo'qmi? Bularimiz sensorli, quyoshdan zaryad olib. Chusiviti bo'ladi. Odam kelganda yonadi. Ha, o'zi avtomatik yonadi. Kechqurun o'zi avtomatikiga qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Bunisidan. Mana. U yoritishlari yaxshi. Gap yo'q. Ya'ni odam o't tutgandan keyin qanchadir miqdorda o'chadi keyin. O'chadi o'zi. Ya'ni to'kda ekonom qoladi. To'kda ekonom. Narxi qanchadan bo'lyapti? Buni narxi, misol uchun buni narxi 45 dollar. Ha. Kami bor buni ham. Orzolari ham bormi? Orzolari ham bor. 4 dollardan boshlab kilovatga qarab ketaveradi. Ha. Orqada shotlarimiz, ya'ni 3 oyoq deyiladi bizda. Ha. Nech bularimiz shotlarimiz metrga qarab, eng arzoni 100 dollardan metrga qarab ketaveradi. Qalin yuqaligi ham qaraladi. Qalin yuqaligiga qarab, qulayligiga qarab. Aka, shotdan tashqari, ya'ni bitta dvijoylar turibdi aka. Xo'p, dvijoylarimizni narx-navolari qanchadan, qanaqa bo'lyapti? Buni ham bitta informatsiyasini bering. Dvijoylarimiz, hop, 1 kilovatdan 450 kilovatga davr. Hozir o'zimiz qo'limizda bor. Ehtiyojiga qarab, ya'ni ishxona tashkilotlar bo'lsa, kattaroq 30 kilovat, 40, 50, 200 kilovat yoki ehtiyojiga qarab bera olamiz. Ha, bular narxlari, narxlari kilovatga qarab chiqaveradi. Ha. Biratasini xarakteristikasini tushuntirib bersa bo'ladimi? Ha, mana misol uchun, hop. Bularimiz, svarkasi ichida sakli. Undan tashqari alohida 5 kilovat to'y chiqaradi bu narsa. Ha. Salarkaga ishlaydi. Ha. Dizelga ishlaydi. Dizel rasxoti 1 litr bo'ladi. Bular shunaqa bo'ladi. Kabelni ulab svarka qila oladi bemalol. Ha, bunda o'zi svarka ham bemalol qilsa bo'ladi demoqchi. Bemalol qilsa bo'ladi. Kabelni ulaydi xolos. Zo'rku bu, vashiy zo'rku. Endi mashina narxini aytmaylik. Bitta mashinaga o'zlar telefon qilsa va oxtar yurganlar uchun. Aka, bundan tashqari mana narsa nima bo'ladi? Bu nima qilib beradi aka? Bular qo'yqaychi. Qo'yqaychi. Ya'ni mashinka. Chorvachilik uchun. Mashinka. Qo'y mashinka. Bularimiz narxi 900 ming so'm, original, oborotli. Ha, kulichatorlari ham original qo'yilgan. Ancha munchaga kuymaydi. Akalar, yana bu yerda zo'r narsani ko'rib qoldim. Sizlar ko'rdinglarmi yo'qmi? Haligi xitoyliklar tokqaychi ko'rsatyapti deydi, mana qaranglar. Ishladi. Ko'rdilaringmi? Mana zo'r. Zo'r ekami? Ya'ni to'y bolalarga ham yursalaring bo'laveradi. Kebaqa bolam deb. Albatta hazil. Bu dehqonlar ishlatadi akalar, mana. Buni narxi 800 ming edi. 850 ming so'm. 850 ming so'm. Akalar, mana ko'rib turgan narsalarning hamma yo'q bor. Shu joygacha ko'rganlarga rahmat. Endi borib traktorlarda ishlatib, ko'rsatib, realni ko'rsatib beringlar odamlarga. Bo'ladimi? Bo'ladi. Ketdi. Akalar, qaranglar. Hozir mana shunda sinab ko'rmoqchi edik. Teskari ulab qo'ygan ekan. Teskari o'ng'isi bo'lib, ularni ham to'liqroq tushuntirib berishadi. Yechib qo'yish ham juda ham oson ekan akalar. Umuman muammo bo'lmaydi. Nari tarafi ham mana yechildi. Hozir endi uni bunga, buni unga qo'yinglar. Sababi buni o'ng'i tesi bo'ladi. Shunga ham ahamiyat berasizlar. Borini ko'rsatyapmiz. Realni mana yangi sizlarga mashinamizni, ya'ni o'sha mini traktorimizni sizlarga yurgizib ko'rsatib beramiz. Hozir yurayotgan jarayonlarni ham ko'rsatamiz ana. U tarafdan ham, bu tarafdan ham mana shunday holatda savolasizlar. Juda ham oson, qiyinchilik joyi yo'q. Faqat tishini to'g'ri topolsangiz bo'ldi. U tarafini tish solindi. Mana endi bu tarafdagi mana teshigini solinyapti. Ya'ni ichiga solingandan keyin
Qozi endi yurgizib ko'rsatib beramiz. Qaranglar aka, mana ishlayotgan jarayoni. Mana mana shunaqa holatda ishlaydi. Qaranglar akalar, juda ham tez bo'lyapti. Yaxshilar ahamiyat berasizlar. Qiyinchilik joyi yo'q. Bir kishi rolni ushlab tursa bo'ldi ekan. Mana bu haydalmagan joylarni haydayapti. Tashinga ahamiyat berasizlar akalar. Zo'r. Do'stlar, yana shu joyda bitta narsani aytib o'taylik. Haydamasdan mana shunaqa holatda yursalaring bo'lar ekan. Xo'p, bet yumshaq deganlar uchun mana joyda yuring. Hozing ketdi, qaranglar. Ana u. Mana shu holatda haydab ketaverasiz, sekin shoshilmasdan. Yangi joylar bo'lsa ham bemalol haydaveradi. Yaxshilar ahamiyat berasizlar. Juda ham oson ekan, qiynalmaysizlar. Faqat shu boshqarib tursalaring bo'ldi akalar. Zo'r chiqar ekan, ha, qaranglar, maydalashtir qaranglar. Hozirgi narigi holatga kelib qoladi mana shu holati. Mana shu yerda ham shunday qilib chopilgan ekan bemalol. Akalar, yerni ko'rib turibsizlar, metabloyda hamma yo'qni syonka qildi, ya'ni olgan joyini, yumshaligini ana realni ishlatib ko'rsatib berdi. Endi bu narsa, ya'ni ekintiki ekkani bur deyilardi, bitta ishlatib ko'rsatib beraylik. Ha. Mayli, yoqib olamiz, aytmoqchi. Chuqurligini qaranglar akalar. Umidjon aka, bu nima? Bu qanaqa mahluq? Bu bunaqasini to'g'ri aka birinchi ko'rishim. Kelgan aka, bitta savolim. Bu 220mi yoki 380mi? Bularimiz 3 fazali, 380ga ishlaydi. Kilovati 7.5 kilovatlik, 5.5 kilovatlik ham bor buni. 2 xili bor. 2 xili bor buni. Jirafa deyiladi, zavodskoy bu. Qo'lda yasalmagan. 2 xil razmerda chiqaradi. Mayinroq, yiriroq. Silos qilib beradi, makka poyaladi. Bemalol ishlaveradi. 1.5 ming oborot. 1.5 ming oborotdi. Shestinalari qo'shimchasi bor o'zida. G'ildiragi bor. Bemalol bir kishi o'zi siljisa bo'ladi. Aka, bitta ko'rsatib bering, buni 5-6 kishi olib keldi deb yurishmasin. Reallik bo'lsin. Aka, shuni bitta o'zi odam bemalol sudrasa bo'ladi. Bemalol sudrasa bo'ladi. Ha. Shoshilmaymiz, mayli aka. A videoga reallik bo'lsa, mana shuni holatda ko'tarsa. Aha. Qani, yo Alloh. Va. Joylansa bo'ldi. Mayli, bo'ldi, jildirmay qo'ying, qaytaravering. Tushundi. Tushirib qo'yaring, mayli aka. Aha. Aka, endi qani. Xo'p, bu 7.5 kilovatli deyapsiz. Aha. Endi buni top narxini aytaylik, keyin ishlash jarayonini ko'rsatib beraylik. Buni narxi 1700 dollar o'tib beramiz. Xo'p. 7.5 kilovatligini. Ha. 1400 dollar, 5.5 kilovat undan ham kami bor. O'tib beramiz. Bundan doim bog'da xolasiz. Bor. Doimiy bor. Akalar, keling, yana yaqinroqdan ham ko'rsating. Akalar, qaranglar, bu zavodskoy bo'ladi. Qo'lim olamiz. 2 xil, 3 xil, 2 xil dedizmi? 2 xil. 2 xil skorisi bo'ladi. Ha. Endi buni bitta ishlatib ko'rsatib bersak, maylimi aka? Bu o'zi tortadi. Ha. Gap yo'q. Ketdi aka, endi shuni to'liqroq sizga ishlatib ko'rsatib beramiz. Mana shuni ko'rsataylik. Mana mayinligini qaranglar. Va, chiqqan hayvon qoldirmaydi. Bemalol yeb tashlaydi. Qanchalik bo'lmaydi. Umuman bo'lmaydi. Xullas, kimgadir yoqqan bo'lsa, albatta gazini bosdan ko'rdim deyishdi. Unutmanglar. Dastakalari bor, O'zbekiston bo'yicha yetkazib beriladi. Agar olib sotmoqchi bo'lsalaring, buni ham kelishtirib berishadi. Xullas, optimga desalaring, juda ham ko'p narsalar bor va undan tashqari realni skeletni ham bir sizlarga ko'rsatib o'tay. Qaranglar akalar. Biz skeletida turibmiz. Realni ishlayotgan apparatlarni ko'rsatib berdi. Bular o'zlari Xitoydan burul olib kelishadi. Ya'ni generatorlarimiz bor,
Akele, ben onu karıyla. Bana bu kiçkinası, hazır ki durabilgenin kiçkinası, zararsız köyüsü. Şimdi uyanmayla. Yani bir yerde. Generatörlerimiz var akele. Ve ondan dışarıya nemeler vardı gelir ki. Bana traktörler, yani mini traktörler. Onlardan benim oğlu. Bana Türk generatörler realliyse. Mette şimdi su nasoslardı. Kottası, kiçkinası, kotor kotor durdu. Peçke peçke durdu. Şimdi meyada karıyla. Yeheee. Bu tepeliğini karıyla. Bu tarafta karıyla. Ake su nasoslar. Kegi bana karçılar ya. Kim yadır zarıl olsa. Hanedollar ya. Yani divizyonlar bunlar hem. Şimdi bana gilem yuvuş üçün. Zavatsköylerdi, arginallerdi. Şimdi bana işte bir tane mişalkalardı. Asartsimellerdi. Hohlegellerim bu. Bu taraftan generatörler. Kotta, kiçi, harkıl turlar. Akele manaslarga olup satıyla. Divizyonlarını kılıyla. Reyanlisi. Artmakçı, kaytar otaman, gazını basından aldım deyişti, unutmayılar sizlere bonus verişadı ve bu tarafta hem kolumuzdan kekenekçe ahır ağa geçiyor, sizlere kursat otaman. İyi, bana karıyla kele, anca sertime kele. Harkıl papyo nasoslarımız bu, harkıl ulçemler. Ben onu nasoslarda lüboyu bırakıyorum, kurdular değil mi? Hamasdan bırakıyorum, bu tarafta kança kele, kele. Mana. Oho, bu taraftan to'lib o'tibdi akalar. Xullas, gazni mostdan oldim sizlarga. Sizlarga anchagina bonus qilib berishadi. Ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bitta like'ni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Ketdi. Mana shu joyga kelasizlar. Bularda, ya'ni showroomlari, asosiy skeletlari boshqa joyda. Endi ko'rdilaringiz, mana yaxshilab tushunib olinglar. Erkin post Toshkentga kirish, ya'ni Abu Saxiy, xullas hammasi mana shu tarafda. Bu taraf vohani yo'l, ya'ni vohaga ketish yo'l. Ko'rdilaringiz, adres lokasdan tushib oldilaringiz. Mana bu yerda UzGaz bo'ldi, zapravkasini ro'parasida chetga kelaverasizlar. Gazini bos.